To'rtburchak chizinglar. A teng 3x ga, B teng 2x qo'shilgan 4 ga, 2x qo'shilgan 4 ga. Perimetr teng 28 ga. A teng so'roq, B teng so'roq, C teng so'roq topinglar. C 100 teng so'roq. Bo'linglar. Tez, tez, tez go'zal qolib ketyapsiz. 28. Aha. Tez, tez. A'ni B'ni topinglar. O'tirganlar ishlayaptimi? Nimaga ishlamayapsizlar? Ishlanglar. Temur ishlayapmizmi? Muhammad Muso. Ishlanglar qolganlari. Farog'at bo'ldikmi? Yaxshi, farog'at. 48 yaxshi. Go'zal nima qilyapsiz? Yaxshi. Demak, eni A nimaga teng ekan? A 6 ga, B 8 ga, C 148 ga teng. 8